o'zi bolalarni o'qishga qiziqishini so'ndirib qo'yamiz. Bolani qiziqishini so'ndirmaslik uchun bir nechta yo'llari bor. Birinchisi, bolaga zo'r orator ustoz topish kerak. Uni bilimi juda chuqur bo'lmasa ham, u bolada shu fanga nisbatan qiziqishi paydo qilganligi uchun bola unga qiziqib ketadi va o'sha darsni o'qiydi. Ba'zi bir bolalar bor, ular sekin tushunadigan bolalar. Tez yetib bormaydigan odamlarga bitta mavzuni bir necha martalab tushuntirish kerak yoki sekin gapirib tushuntirish kerak. Har bitta odamni o'zini qabul qilish chegarasi bo'ladi va o'sha chegarani topib olib, o'sha tushunadigan tilda gapirib, u bolani qiziqtirsangiz, har qanaqa bola ham, har qanaqa fanga ham qiziqib keta oladi. Sizni ham farzandingizda shunaqa muammo bormi? Izohlarda yozib qoldiringlar.